Yo va hammaga salom, obunachilar. Bu man Chirkvay va bugungi videoda biz horror olamiz. Bugun men do'stlarimsiz olaman, o'zim olaman, chunki Qo'qonga ketdik. Mayli, obunachilar. Bugun men o'rtoqlarimsiz olyapman. Chirkvay Pro Usman. Javlon Pro va Hacker Geller 777 siz olyapman, chunki men Qo'qonga ketgandim. Mayli, obunachilar, cho'zmaymiz va ketdi. Mayli, obunachilar, ketdi. Inventarida вообще ko'p narsa bor ekan. Men eshitman, hali bilmayman. Iya, sandiqda eshitma yo'q. Mayli, 10 ta narsa bor ekan, eshik bor ekan. O'sha yoqqa borib ko'raman. Mana, bu yerda yo'l bor ekan. Bu yerda yo'l yo'q. Bu yerda nimadir turibdi. Mana monetlarda nimadir bor. Start map. И mana start map bosdik. Va bo'ldi, ketdi. Alien map made nimadir yozdi. Ported B. Mayli, bu horrormi, nimadirmi, horrorga o'xshayapti. Have fun, enjoy. Mayli, obunachilar. Nimadir qilish kerak ekan. Nima qilamiz? Qaysidir qayerqadir yuramiz shekillida. Sandiqqa eshitmayapti. Iha, narsalarimizni sandiqqa solib olaylik, faqat qilich qolaversin. Qilich mayli, ketdi. Tashlash kerak hamma narsani. Faqat qilich qolsa ham yetadi. O'zi men kartaga kirishim bilan shu narsalar paydo bo'ldi-da. Bilmayman, voy, baryergacha bor ekan. Yu. Mayli, qolgan narsalar turaversin. Bo'ldi. Obunachilar, masalan, mana yerda nimadir bor ekan, o'sha yoqqa yuraylik. Yana житель bor ekan. Nimadirni qandaydir ochish kerak-ku. Bo'lmasa hech qayerga chiqolmaymiz va kirolmaymiz. Mana. И bu yerda ham joy bor ekan, mana shu hamma narsamizni yoqqa solib qo'yamiz. Bo'ldi, soldik. Endi faqat qilich qoldi menda. Xo'p. Endi hech qayerda ocholmayapman. Nimadir qilish kerak. Nima qilamiz ekan, obunachilar? Yoki eshik sindiramizmikan? Ketdi eshik sindirishga. Va eshik sindirish necha yil ketar ekan? Yo'q, eshik sindirib bo'lmayarkan. Xo'p, yana nimadir qilsa bo'ladimikan, a? Qandaydir chiqib olishimiz kerak. Lekin qanday? Eshik ochilmayapti. Iya, mana sal yengilroq ekan. A, yo'q. Etam вообще. Temir eshigimi bu? Qanaqa? Mayli. Oltin eshik bo'lsa ham, temir eshik bo'lsa ham, obsidian eshik bo'lsa ham sindirib ko'raveramiz. Hech nima qilmaydi. Mana sinyapti. Mana sin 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 bo'l, sin. Mana biroz qoldi, obunachilar. Va sindi. Xo'p, mana yerda yana nimadir bor ekan. Yo'q. Voy, mana. Mana yana nimadir bor ekan bu yerda. Bu yerda faqat ochildi eshik. Bu yerda ham hech nima yo'q ekan. Lekin mana yerda qanaqadir joy bor ekan. E, bu suvmi? Nima balo? Suvga o'xshaydi ya o'zi ham. Mayli, obunachilar. Yo'q. Va aqa bormay, hozircha aqa bormaylik. A, yo'q, baqa ham borib bo'lmayotgan, eshik ochilmayotgan. Baqa boraveramiz demak. И bet. Ye, bu oynak ekan. Demak, bu sinadi. Bo'ldi. Ana, yo'q, obunachilar, qo'rqyapman. Voy, блин. Qo'rqinchli. Nima bu yerda bor o'zi? Qo'rqinchli modmi yo nima bu, bilmayman. Mayli. Agar o'zingiz o'ynasangiz, obunachilar, o'zlaring o'ynasalaring qanaqadir horror mob qo'rqinchli bo'ladida. Xonalarda hech nima yo'q. Va ketdim. Xo'p. Iyo. Рычаг mi yerda? Рычаг ekan, bosdik. Voy, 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 voy. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, obunachilar, qo'rqdim. Ne bo'ldi, ne bo'ldi? Obunachilar, qo'rqib ketdim, e. Nimadir bo'ldi-da, shu свет yondi shekilli. Свет o'chig'ida endi свет yonibdi. Xo'p. Endi, obunachilar, uzr, hamma ovozlar eshitayotganlaring uchun bu просто bitta do'stlarim yerda baqirayotibdi amal. Mana, yana keldik o'sha joyga. Mana, eshik ochilibdi, o'sha eshik. Voy, блин. Sandiqlarda hech nima yo'q. Iya, mana фонарик bor ekan. Qanday yoqadi buni? Фонарик yoqadimi o'zi, yoqib bo'ladimi? Endi qayerqadir qaytishimiz kerak shekilli, a? Flashlight deyapti. Flashlight. Mana, фонарик berdi. Qanday yoqishni bilmayapmiz lekin. Qanday yoq, mana bunaqa фонарик ekan. La, lekin qanday yoqamiz, uni hech kim bilmaydi. Ah! Qo'rqib ketdim, ey. Voy. Sokin bo'ray dedim, ey. Mana. Bu yerda hech nima yo'q. Bu yerda sandiqda ham hech nima yo'q. Bu sandiqlarni ko'rdim. Mayli, demak, qaranglar. Mana yerda hech nima yo'q ekan. Baqa borib ko'raylikchi. Baqa bordik-a? Ha, baqa bordik. Boshqa joyda hech nima yo'q. Yoki sindirib ko'raylikmi, obunachilar? Sindirib ko'raylik. Bekorga выживание qilmabdi serverda. Sindirish uchun qilgandir endi buni ham. Yo'q, na. Obunachilar, sindirib ko'rdim, u yerda buqam yo'q ekan. Командный bloklarni o'zi. Mayli. To'xtanglar. Tepaga chiqilamanmi? Yo'q. Bu zina ekan. Zinani. To'xtanglar, buni sindirib ko'raylikchi. Sin, sin, sin. Qachon sinasan? Yaxshi sinsa bo'lardi. Biroz qoldi singaniga. Mana, biroz qoldi. Ana, sindi. Va bu ham yo'q, zo'ri. Sindirib ko'raylik buni. Ay, bitta narsa yo'q. Mana bu головоломка ekan, mayli, xayrlashib olaylik. Mayli. Mayli, obunachilar, hammaga xayr. Sizlar bilan Madam Pros va bo'ldi va hech kim yo'q endi. Mayli. Bu birinchi qism yechdim. Qo'rqinchli emas shekilli bu. Horror emas. Mayli, obunachilar. Bu фонарик o'zi nimaga bilmadim, lekin вот qilich bor ekan zo'r. Mayli, obunachilar, sizlar bilan Madam Pros va hammaga xayr.